Hozir siz bilan ikkita soliq turini ko'rib chiqamiz. Bittasi aylanmadan soliq, ikkinchisi foyda solig'i. Uni farqlari nimada? Qaranglar. Aylanmadan solig'i hisoblash uchun siz birinchi navbatda daromadlaringizni yig'ishingiz kerak. Bu daromadlaringiz shot faktura asosida yig'iladi. Masalan, daromadlaringiz 100 million. Aylanmadan soliq aynan shu 100 millionni 4% tashkil etadi. Ya'ni 100 millionni 4% bu sizda 4 millionga teng bo'ladi. Foydadan soliqchi. Foydadan solig'i hisob-kitobini chiqarish uchun siz barcha xarajatlaringizni yig'asiz. Ya'ni xarajatlar deganda bu mahsulotdan narxi, ish haqi xarajatlari, buni ichiga undan tashqari turli soliqlar kiradi, mulk solig'i, yer solig'i, reklamaga qilgan xarajatlar va hokazo. Barcha xarajatlaringizni yig'asiz.